yana bir yaxshi xabar to'dako'l va quyibozor suv omborlari ramsar konvensiyasi ro'yxatiga kiritildi ma'lumot uchun suv botqoqlik hududlari to'g'risidagi konvensiya 1971 yil 2 fevralda eronning ramsar shahrida 18 ta davlat tomonidan imzolangan bo'lib ayni paytda unga dunyoning 170 dan ortiq davlati a'zo bo'lib kirgan mamlakatimiz ushbu konvensiyaga 2001 yilda qo'shilgan qayd etish joiz bugungi kungacha mamlakatimiz hududidagi ikkita ya'ni dengizko'l 2001 yili va aydar arnasay ko'llar tizimi 2008 yilda xalqaro ahamiyatga ega suvli botqoq yerlarining ma'lumotlar bazasiga hisoblangan ramsar ro'yxatiga kiritildi umumiy maydoni qariyb o'ttiz ikki gektarni tashkil etadigan ushbu suvli botqoq yer maydoni ko'chmanchi qushlar uchun ham muhim to'xtab o'tish joyi hisoblanadi